nom bilan privet deb qo'yadi sizlarga. Fruktovoy asorti, qilli. Muhammad Umar, bitta aytib berchi bolam, bu nima? Apelsin. Ana, apelsin. Buchi? Olma. Buchi? Banan. Ana, mashalloh, ko'z tegmasin. Biz Ratatouille multfilmini ko'ryotdik. Shundan ilhomlanib, birgalikda Fruktovoy asorti yasadik. Xudo xolisa. Buni videosini ham qo'yamiz inshaalloh. Bu nima bu? Mana ichiga apelsinni solib qo'yibdi. Mana ich. Banan choy. Voy. Banan ham solib qo'yibdi ana. To'g'ri mana shunaqa bo'ladi-da, hamma narsani qo'shib. Endi ichib ko'r. Menga ham ichib qo'y bitta. Davay. Arq bering. Davay, g'urq bering deyapti. Muhammad Umar bilan. Ana odatlari bor-da, qora bolam.